onalarga ishontiringlar, shu baribir bu sinovlardan Xudo xolasa hammani yaxshi o'tamiz. Allohumma bergan bir sinov. Bunaqa sinovlardan keyin Xudo xolasa yaxshiliklar bo'ladi. Zabardast ana shu Surxondaryoning yigiti bo'lib, otlar minib, men borib Surxondaryoda ko'raman Xudo xolasa. Hammaga salom deb qo'yaman. Xo'p, bayram. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizni ham. Qayerdan qaysi viloyatdan kelgansiz? Namangan qaysi rayonda? Qishloqdan. Qachon keldingiz? 10 kun. Qanday hozir shu? Yaxshi, ancha o'zgardi. O'zgardi, yaxshi. Namanganda ham yotuvlaringiz bayansizmi? Ko'rganimdan xursandman. Rahmat. Davra, bollarimiz sizdan ketdi. Xudo xolasa. Bo'ladi. Bayramlaringiz bilan tabriklar. Sizlar bilan mana shu hamdar bo'lib, bu hammasi mana farzandlar. Rahmat. Hamma qilgan harakatlarim kerak dorilarni olib kelib, mana shu iloji boricha sizlarga sharoit yaratib, boshqa binolarga mana hozir men yangi bino qurib turibman. Bir ishlayda hamma musulmonlar bilan ota-onalarga ham sharoit bo'ladi. Farzandlarimni o'qishga maktab sharoiti ham bo'ladi. Davolanish ham o'zgaradi. Mana shu yerdagi shifokorlarga o'zim minnatdorchilik bildirib, bularni ham ko'nglini ko'tarib, sizlarga e'tiborni kuchaytirish bo'yicha hamma harakatlarni qilish uchun. Rahmat. Ko'nglilarim buzilmasin. Mani farzandlarim, sizlar bir o'zlaring emassizlar. Hammalaringizni mana shu o'zim nazoratga olib, qo'limdan kelgancha hamma harakat bo'ladiki, bularni tezroq oyoqqa turg'izib, yana bir marta oilalaringizga, uylaringizga birga borishga Xudo xolasa hammasi nasib qilsin. Mana shu mani eng katta niyatim. Mana shu niyatimni amalga oshirish uchun bugun men sizlar bilan uchrashib, o'zim mehr ko'zda deydi. Ko'zim bilan sizlarni ko'rib, o'zim yana qanday-qanday kamchiliklarimiz bor, qanday-qanday nuqsonlarimiz bor, nimani harakat qilaylikki, tezroq farzandlarimizni uyga borib, tezroq oilani joyiga borib, Xudo xolasa, hammalaring, hamma yaxshi niyatlaring amalga oshishi uchun butun sharoit yaratamiz. Yaxshi protez o'qib beraman. Germaniyada bormi, Amerikada bormi, men o'zim yozib olib qizim olib keltirib beraman, o'zim nazorat qilaman. Shuning uchun hech bir narsani o'ylamang. Keldim, ketdim. O'qishdan qoldi, repetitorlardan. Ha, repetitorlar o'qiyapti. Repetitorlarga borardi. Ikki kitobchasi o'qiydi. Bu qizim repetitorlardan qoldi. Keldim, ketdim. Baribir o'qishini men ilgarilab olamiz. Men hozir hokimga topshirib beraman. Qaysi maktabda o'qiysiz? Namangan viloyati tumanidagi 41-sonli. Shu tumani 41-sonli maktab. Hozir hokimga topshirib yozsam. Hamma nima deydi? Niyatlaringiz yaxshi bo'lishi uchun yaxshi niyatlar qilib, baribir niyatimiz amalga oshiradi. Kuchingizni mahkam qilib, onangizni xursand qilib, oilalaringizni, ota-onangizni xursand qilib, meni ham xursand qilib, yaxshi bo'lib ketsangiz, menga ham katta baxt bo'ladi. Tushunarlimi? Ha, rahmat. Hech bo'lmasa o'ylamang.